Assalamu alaikum. Ötken kursatuğumuzda Adine Hacı Gafurcanova'nın sud meclisinde kursatmasından alınan audio yazığını itibarınızda havalı geldik. Audio yazıda Hacı Ana'nın üyetini yığıştırıp koyup, işte bronu mülkünü menek edip, suddan onu alıp verişini sorup, isterik yakıganını eşitkendiniz. Sud meclisinde Adine Hacı hiç sizinle tap tartmayan nahak hıbıska alınganlarını kalak yakıgan ve men bilmeyim ben tergoçudan soran kabı naanık cevaplarını bergandi. Hacı Ana ve onun oğlu Muzaffar'ın suddagi kursatmalarını barchasi mana shunday quruq sözlerden ibaret bo'lgani uchun ular bir necha yillardan buyon barcha sudlarda yutkizib kelishmoqda. Chunki Adine Hacı Ana menimcha dünyadaki hamma narsani sotib olish mümkün deb o'yladi, lekin hammani ham sotib olib bo'lmasligini bilmaydi. Yodingizda bo'lsa, Adine Hacı Ana bir vaqtlar Human Us kanalida chiqish qilib, hozirda qamoqda qolayotgan Dmitriy Savelyevning Grand Ravon Oil firmasi haqida gapirgan edi. Adine Gafurjonova Grand Ravon Oil firmasi omborxonasiga tovarlarni olib ketish uchun kelgan direktor va advokatlarni bosqinchilikda ayblagan edi. O'shanda omborxonaga kelgan advokatlarning qo'lida omborlarni ochish haqida sudning qarori ham bo'lgan, biroq Adine Hoji bu haqda miq etmaydi. Aksincha, huquqbonlik tashkiloti va blogerlarga ularning qo'lida sud qarori yo'q edi deb yolg'on ma'lumot beradi. Tergovchi Nargiza Hajabayeva ham Adine Hoji va uning o'g'li Muzaffarning ko'rsatmalarini muqaddas deb hisoblaydi shekilli, ularni har bir so'ziga ishonib ketaveradi. Grand Ravon Oil sizni nima Grand Ravon Oilga sizni nima aloqangiz bor? Siz u yerda nima qilayotgandingiz deb so'ramaydi. Aksincha, qonun talabini bajarayotgan advokatlarning harakatlarini bosqinchilik deb deloga tikib qo'yadi. Grand Ravon Oil firmasi omborxonasi darvozalarini ochgan Feruza Barchinoy va Nozimaxonlar bugun o'sha tergovchi Nargiza Hajabayevaning absurd ayblovi tufayli qamoqda o'tirishibdi. Human Us YouTube kanali namoyish qilgan mahsulot omborini yana sud qarorsiz ochishmoqchi, qachongacha nomli lavhani sizlarga yana bir marotaba ko'ringlar deb maslahat beraman. Aynan ana shu lavhada reyderlar Usmon, Muzaffar va Adine Hojini ko'p yolg'onlari fosh bo'lgan. Ular sudlardagi ko'rsatmalarida bizga faqat Megatek kerak, boshqa firmalarga aloqamiz yo'q deyishadi. Biroq Human Us YouTube kanalidagi lavhada Adine Hoji Gafurjonova Vaydod Grand Ravon o'yinni omborxonalarga bosqinchilik qilishmoqda deb ayuhan nos soladi. E'tibor bering, videoda advokat ayollar militsiya xodimlariga bizda sud qarori bor deyishadi. Human Us o'sha lavhasidan parchalar ko'ramiz hozir. Videoni to'liq variantini linki mana shu video ostidagi linkda berilgan. Nimaga ochadi? Nimaga ochadi? Ko'rasizmi qarshilikni? Biz sizni molingizga aralashmaymiz. Biz sizni molingizga aralashmaymiz. Shular bosqinlik qilmasin. Ikkita biz tovarimizni olib chiqib ketaylik. Mashinalarni qolardim hozir. Mashinaga olib chiqib ketaylik. Us farmayishi savdo bizga tovarimizni olib chiqib ketishga ruxsat bergan. Bu Grand Ravonni ichidagi tovari 8 oydan beri arestda turibdi, arestlari yechilgan. Tovarni olib chiqib ketaylik, sen mana shu bobojon. Galaktikani vakili ham bor, hech kim bor. Biroq qo'ygan pechatni meni ko'rsatishga bilasiz. Bilasizmi meni ko'rsatishga mana. Ushbu videoga tushuntirish beraman. Videoda Grand Ravon Oil firmasi omborxonalar oldidagi voqea tasvirlangan. Voqealar sodir bo'layotgan paytda bu firma Savdo G'afurjonovaga tegishli bo'lgan. Firmaning avvalgi egasi Dmitriy Savelyev qamoqqa olingan. Navbatdagi sudda reyderlar yutkazib qo'ygach, sud bu ombordagi taqiqni olgan va advokatlar omborxona darvozalarini ochmoqchi bo'lishgan. Bizni boshqa firmaga aloqalarimiz yo'q deb ko'rsatmalar bergan reyderlar Muzaffar Ergashev va uning onasi Adine Gafurjonovalar hamda ularni advokati Ravshan Rafiqov ham shu yerga yetib kelishgan. Muzaffar ko'chadan polvon bolalarni olib kelgan va omborxonalar oldiga ularni terib qo'ygan. Human Us YouTube kanalidagi lavhada omborxona oldidagi voqealar tasvirlanar ekan, u yerda Adine Hoji hamda advokat Ravshan Rafiqov intervyu beradi.
Advokat Ravshan Rafikovni o'zini tutishiga e'tibor bering. U yuzini imkon boricha katta qora ko'zoynak va maska bilan to'sib olgan. Reyderlarning advokati shu usul bilan o'zini ommaga imkon boricha tanitmaslikka harakat qilayotgandek go'yoki. Chunki bu advokat bu yerda yolg'onlarni, tuhmat va fitnalarni himoya qilyapti. Men mana shu necha oy bo'ldi bu arizani berganimda hech qanaqa bir natija yo'q. Bu yoqqa boramiz, bu yoqqa boramiz. Hech qanaqa javob yo'q bizga arizaga. Hamma joyda bu arizamizga to'sqinlik bo'lyapti. Qayerga bormay o'sha jinoyat nima jabrlanuvchi uchun jabrlanyapti yana. Hech kim quloq solmayapti meni masalan. Endi bugun kunga kelganimizda o'sha tovarlarni, ustuvorlarni buzishib, nimalar qo'l ministrlar kelib Milli güvercelar kelib, buzib, hamma yo'lni ochib, olmoqchi bo'lib, shunaqangi bir to'polon boshlashibdi. Keyin biz aytdik, endi bu narsaga qarorlaring bormi, yo'qmi desak, hech qanaqa qaror yo'q. Keyin mana masalan, nimaga Toshkent shahar militsiyasiga kelib so'radim, men nima bu qaror chiqarib berdilar, shuna qilinglar deb. Bular bunaqa bo'lib, hech kimga xabar bermasdan bir tomon eshitib ikkinchi tomonga xabar bermasdan nima jabrlanuvchiga quloq ham solmasdan advokatlar bilan qo'shilishib hammasi to'polon qilib eshiklarni buzib yulib hamma yoqni olmoqchi bo'lib keyin men keldim Toshkent shahar prokuraturasiga qani qaroring dedim shunaqangi buz deb qaror berdingmi dedim qaror yo'q endi bilmadim endi nima qilish kerak qonun qayerga qarayapti bütün o'sha bizga ruxsat yo'q deyapti. Mana shu jinoiy ishni qimirlatishga ruxsat yo'q bizga deyishyapti. Endi ruxsat faqat kimdan tegish kerak? Shu nima Oliy prokuraturadan tegish kerak bo'lsa kerak. Bilmasam endi kim to'sqinlik qilyapti? Shuni bizga shu javobini bilmoqchi edik endi bu qanaqa gap. Men tirik guvohman masalan, hech qanaqa qoidani ham zakonga ham keragi yo'q. Menga shunday qilib ketishdi. Yana qanaqa zakon? Mana bugun shanba kuni, 2021 yil 24 aprel kuni, ish kuni bo'lmasa-da, shu endi bular ish bo'yicha haqiqatdan jabrlanuvchi jinoyat ishi tafsilotlari to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak, bu juda uzoq, qancha vaqt talab qiladi. Qisqa valonda qilib aytadigan bo'lsam, Odinaxon opa ayani hozirgi kunda huquqlari poymol bo'lyapti. Haqiqatdan ham jinoyat ishi bo'yicha o'sha xatlangan, jinoyat ishi bo'yicha taqiq qo'yilgan, jinoyat ishi bo'yicha hali yakuniy to'xtamga kelmasdan o'sha aybdor deb hisoblangan, boshida jinoyat ishi qo'zg'atilgan Gafurjonov Ibrohimjon va Gafurjonov Davron ular jinoyat ishi bo'yicha so'roq qilinmagan, ular chaqirtirilmagan bo'lsa-da, bugungi kunga kelib mana barcha o'sha qo'yilgan taqiqlar bir tomonlama qarash bilan yechilgan va bularning yechilganligi sababli hozirgi tomonlar nizo bo'lyapti. Aya bu shikoyatlarni hech kim e'tiborga olmayapti. Bir necha marta marotaba tegishli o'sha yuqori tashkilotlarga, hatto prezident nomiga ham murojaatlar qilganimiz, ombudsman nomiga qilgan murojaatlarimiz, bosh prokuror nomiga qilgan murojaatlarimiz, ichki ishlar vazirligi nomiga qilgan murojaatlarimiz yetarli ko'rib chiqilmasdan yuzaki ko'rish bilan ish bir tomonlama va asossiz ravishda mana shunday noqonuniy qarorlar qabul qilinyapti. Buni endi jamoatchilikka, shu uchun biz hozir jamoatchilik fikrini olishga, jamoatchilikka havola qilishga majburmiz. Jamoatchilik o'zini fikr mulohazalarini beradi degan umiddamiz. Endi men ko'rsatishim bu bir tomon interesi, ikkinchi tomon interesi, men qanday ko'rsataman buni? Davlat siri emas-da bu, to'g'rimi? Qaysi? Bu siz aytgan qaror. O'zlarining o'rtasidagi qarorlarning o'rtasida to'nkichalar bor o'zlarining. O'sha agar buni mutaxassis kelsa o'zini bular tomonidan
biz mana bu yerda ko'rsatishimiz hech kim kelmayapti. 2-3 soatdan beri turibmiz. Shaffoflik yuzasidan ham ko'rsatamiz. Shaffoflik yuzasidan mana qarorlari bor mana. Siz qarshimisiz? Bermadim. Men qarshiman. Siz qarshisiz. Agar qarshiman bo'lsam ko'rsata olmayman. Siz kimsiz? Assalomu alaykum. Men bitta Grand Ravon Oil degan korxonani yuristiman. Davenisim bor, taqdim qildim. Bu hujjatlarni ham o'zim taqdim qildim. Sud va boshqa idoralarni qo'yilgan bandlari yechilganligi to'g'risida, sudlar yutilganligi to'g'risida hamma qarorlar mavjud. Bu qarorlarni berishga, ommaviy axborotga ko'rsatishga rozilikni bermayapman. Bo'ldi. Bu yerda bizani maqsadimiz bu yerga kelganimizdan. Bu yerda jamoat tartibi saqlanib, bir urush janjal bo'lmasin, bir narsa jarohat olmasin. Mana shu maqsadga kelingan. Bitta bitta kimlar bir bilan to'xtatgan joyi. Bu yerda masalan qonun hal qilmagan narsaga biz hech qanday aralashish haqqimiz yo'q. Masalan, bu tomonni ham biz tanimaymiz, bu tomonni ham tanimaymiz. Murojaat qilishdi bizlarga. Janjal bo'lyapti, ishonchimiz keldi. Ular hozir o'zaro bir-biri bilan chiqisholmayapti, kelisholmayapti. Shuning uchun hozir hammasini boshqarmaga olib borib, o'sha bu tomon pensionerlar kelyapti, narigi tomondagi yuristlar ham mashina keladi, ko'rsatib, mana qonunlar bo'lgan. Nomiga firmani o'tkazib, bitta o'zini taksichi qilib qo'ygan ekan. Endi u ham necha yildan beri Rossiyada, Rossiya fuqarosi. Endi shunaqangi bir inson bo'lib qolgan ekan-da endi Rossiyada yurib, boshqa qilib, mezomida yuravergan ekanman, bilmagan ekanman bunday bo'lib ketishini bo'lardi. Endi u hamma, men endi aybdorman, hamma ukalarimni pulini berib yuboribman, firmasini berib yuboribman. Keyin murojaat qildik kerakli joylarga, prokuraturaga murojaat qildik, militsiyaga murojaat qildik. Shunaqa shunaqa ish bo'ldi deb ular keyin ko'rib chiqib, bu firibgar-ku, bu jinoyatchi-ku, bu mashennik-ku deb ular unga ish ochishdi. Ishga 8-9 oy bo'ldi. Prokuraturada, militsiyada, shaharda, nimada, viloyat, respublika prokuraturasida sen solar, bo'lyapti. U dela qimirlamayapti. Hech kim delani yurgizishga yo'l bermayapti. Men unga bordim, bunga bordim. Ha, opa, qilamiz. Hamma haq, huquq sizlar tomonda qilamiz deydida, hech nima qimirlamayapti. O'sha delani qimirlashiga, delani yuritishga o'sha nimani respublika bosh prokuror o'rinbosari Valiyev to'sqinlik qilyapti ekan. Ochmaysan, qimirlatmaysan, yurgizmaysan degan gaplar bo'lyapti ekan. Dmitriy Savelyevni nega qamalganini xabaringiz bor. Eslatib o'taman. Dmitriy Savelyev Grand Ravon Oil firmasini Savdo G'ofurjonovaga, ya'ni o'sha Ibrohimjon G'ofurjonovning barhum akasini ayoliga sotadi. Oradan 6 oy o'tgach, negadir Dmitriyning xotini sudga firmani erimdan tortib olishdi deb ariza berishadi. Yodingizda bo'lsa, Anvar Ro'zmatzoda ham xuddi shu usulda ariza yozgandi. Arizalardan so'ng tergov ishga kirishadi va Megatek Auto hamda unga hamkor firmalarni parokanda qilish boshlanadi. Bo'lib o'tgan sudlarda Odina Hoji tilidan ilinadi. U o'z ko'rsatmalarida boshqa firmalar haqida ham gapirib yuboradi. Biroq keyinchalik og'zidan chiqqan so'zni tan olmaydi. Кому бы ты вообще из вопроса? Кому бы ты вообще из вопроса? Savol berilayotganda bizlarda bor deb gapirdingiz, savol degan.
Bana audio önemi eşittiyiz Aziz Tamaşabin. Adine Hacı ona her daim gider gözünü repertuarı da. Advokatını bir orta savalıga cüyeli ve spot bulan cevap bir olgani yok. Etibar bergen bulsangiz, Adine Afırcanı ve başka filmlerden köpü degen cümleni işletti. Adine Hacı bu sözünü bir hasta işletiyor bu arada. O bu bulan sudlanıcılarının megatikke bulmasa başka firmalarla alakası var demek. Hacı ananın şu cümlesi, onların yani Adine, Muzaffer ve Öktemlerini başka arizacılarını hem başka hayatkenini bildirdi. Başka arizacılar degen de Adine Gafurcanova ve kimini nazarda tükenidir? Yadiyizde bulsa Anvar Rozmazoğlu degeni var idi. O özünün firmasını Abdümannab Abdugaffarov'a satken. Aldı sattı şartnamalarını hammasi qonuniy bo'lgan. Keyinchalik Anvar Muzaffer Ergashev maslahati bilan meni firmamni tortib olishgan deb tuhmatdan ariza beradi. Oqibatda firmani sotib olgan Abdumonnob tergovga tortiladi va qamaladi. Faqat 5-oktyabrda o'qilgan adolatli hukmdan so'ng u yana 10 nafar tadbirkor ozod etilgan. Sherzod Abdullayev degani esa Reder Muzaffarni dag'davasidan qo'rqib o'zi ta'sischisi bo'lgan Motor Power Tools firmasini bor mol-mulkini Rederlarning ixtiyoriga berib qo'yadi. Esingizda bo'lsa, u Muzaffer akaning aloqalari kuchli, qo'llari uzun ekan, meni bir og'iz gap bilan qamatib qo'ydi deb spektakl ham qo'ygan edi. Ana shu Sherzod ham Muzaffarni yugurdagiga aylanib, Ibrohimjon G'ofurjonovga hamkor bo'lgan 3 nafar dillerga qarshi ariza yozgan edi. Dillerlar uzoq vaqt tergovga qatnashgan va 5-oktyabr kuni oqlanishgan. Adine Hacı ona başka firmalardan bor deb Rozmazoda, Abdullayev, Sherzod kabi reyderlarga alakası bor şahslar tarafından yazılgan arizalarga alakası borligini bir ihtiyar tanıp qo'ygan. Yana bir gap, Dmitriy Savelyev, Anvar Rozmazoda, Sherzod Abdullayev ve Adine Hacılarının İçki İşler Vazirliği yazgan arizaları hayran qolarli derecede bir xil uslubda yazılgan. Hozirgi eshitgan audio yozuvda advokat Odina Hojidan vodiy grantga aloqangiz bormi deb so'raydi. O'sha joyini yana bir marta eshitib ko'ramiz. Boshqa yana qanaqa kimlardan xabaringiz bor? Hozir shaxsiyatga yetib o'tishga boshqa kimlardan xabaringiz bor? Yo'q, xabarim yo'q. Nega bir boshqa kimlardan? Nega video tek tarajasi bu? Eshitganingizdek Adine Hacı ona sudda başka firmalarını bilmeyman dedi. Meni başka firmalarga alakam yok dedi. Rederlar her doim yolg'on gapirishadi. Ular rost gapirsa rejalari amalga oshmay qoladi. Bir yilcha avval Grand Ravon Oil firmasining omborxonasida bir voqea bo'lgandi. Omborxonaning pechatlangan eshiklarini advokatlar Feruza va Barchinalar kelib ochishadi. Shu yerda aytib o'tay, advokatlar qonuniy asosda omborxonaning eshiklarini ochishgan. Ya'ni ularning qo'lida sudning kerakli qarori bo'lgan. Tarqatilgan videolarda u yerda ichki ishlar xodimlari ham turganini ko'ramiz. Ular advokatlarning harakatlariga qarshilik qilishmaydi, chunki advokatlarda qaror bor edi. Keyinchalik Adine Hacı internet tarmoqlarida ular omborlarni noqonuniy sud qarorisiz ochmoqchi bo'lishdi deb intervyular beradi.
Yana bir gap. Grand Ravon Oil firmasi omborxonasiga o'sha kuni Muzaffar Ergashev tog'as Usmon bilan yetib kelishib, omborxonalarni ochtirmaslikka harakat qilishadi. Bir to'da sportsmen yigitlarni olib kelishib, eshiklar oldiga qo'yib qo'yishadi. U yerga Odinaxo'ja yetib keladi. Ana endi xulosa qilsak, sudlarda bizni boshqa firmalarga aloqamiz yo'q deyotgan Odinaxo'jona va uning o'g'li hamda ukasi 1,5 yil avval Grand Ravon Oil firmasining omborxonasi oldida nima qilishayotgani. O'zga firmaning omborxonasidagi mahsulotlarga ularning nima aloqalari bor edi? Shundan ham bilsak bo'ladiki, reyderlarning onasi Odina Vafurjonova sud va tergovni aldagan. Ezgulik kabi taniqli xalqaro huquqbonlik tashkilotlariga hamda obro'li internet saytlariga noto'g'ri ma'lumotlar bergan. Grand Ravon Oil'ni mahsulotlarini olib chiqib ketishyapti deb prezidentga, prokuratura va boshqa ichki ishlar bo'limlariga shikoyatlar yozgan. Davlat xodimi Qudratulla Rafiqov va bosh prokurorning birinchi o'rinbosari Valiyevdan norozi bo'lib intervyular bergan. Aslida bu firma kimniki edi-yu, Odina Hoji va uning o'g'li ukalari e'tiboriga qanday tushgandi? Qisqacha eslatib o'taman. Grand Ravon Oil firmasi Dmitriy Savelyevniki edi. 2019-yilda u o'z firmasini G'ulomjon G'afurjonovning bevasi Savdo Hakimjonovaga sotadi. Firmani sotib olgan Savdo opa firma ishini boshqarishini Dmitriyni o'ziga qoldiradi. Ya'ni Dmitriy endi Savdo Hakimnaga tegishli bo'lgan firmani boshqara boshlaydi. Bu serdaromad firmaga ko'z tikib o'tirgan Muzaffar va O'kdan marhum tog'asini ayoli bo'lgan Savdo opani oldiga borishib, firmani yaxshilikcha o'zlariga o'tkazib berishni so'rashadi. Tabiiyki, Savdo Hakimovna bunga ko'nmaydi. Va shundan so'ng Muzaffar hamda O'kdan Dmitriy Savelyevni yo'ldan urishib, firma omborlaridagi mahsulotlarni o'zlarining firmalariga o'tkazib olishadi. Bu ishlar noqonuniy tarzda hujjatlarni qalbakilashtirish orqali amalga oshiriladi. Oradan bir muddat o'tgach, Savdo Hakimovna Grand Ravon Oil firmasiga rahbar qilib, Akmal Bannayevich Nosirovni tayinlaydi. Akmal Nosirov qabul qilib olarkan ishni tabiiyki omborxonadagi mahsulotlarni revizya qiladi va mana shunda Dmitriy Savelyev sodir qilgan kamomat fosh bo'ladi. Ya'ni omborlardan 10 milliard so'mlik mahsulot kam chiqadi. Keyinchalik tergov va sud bo'lgach, Dmitriy 6 yillik qamoq jazosi oladi. Ba'zan internet tarmog'ida Grand Ravon Oil firmasi omborxonasida sodir etilgan 10 milliard so'mlik kamomatni gumon ostiga oluvchi Dmitriy Savelyevni go'yoki fitna va tuhmat qurboni bo'lgani haqida maqolalar paydo bo'lib qolyapti. Bunday maqolalarni Dmitriy bilan oshqatig'i bo'lib, uni o'sha jinoyatni sodir etishga undagan Muzaffar hamda uning reyder tog'asi O'kdan buyurtma qilgani aniq. Chunki aynan shu reyderlar negadir Grand Ravon Oil firmasi omborxonasi atrofida o'ralashib qolishgan edi. Aynan shu tog'ajiyan reyderlar Grand Ravon Oilni tortib olmoqchi bo'lishib, uni sotib olgan Kenneyali Savdo G'afurjonovaning uyiga borishgan. Va mana shu tog'ajiyan Muzaffar va O'kdam omborlarni advokatlar ochib ko'rishayotganda o'z yollanma odamlari bilan qarshilik qilishgan edi. Chunki omborlar ochilsa, u yerda kamomat fosh bo'lardi. Grand Ravon Oil firmasi omborlardan mahsulotlar qalbaki hujjatlar bilan Galactic Oil firmasiga o'tkazib berilgan. Galactic Oil firmasi kimniki? Galactic Oil Muzaffar Ergashevning firmasi. Va nihoyat, aynan mana shu tog'ajiyan reyderlar Dmitriy qamalib qolganda u ichkarida hamma ishlarimizni aytib qo'ysa nima qilamiz deb xavotir olishgandi va bu ularning suhbati yozilgan audio yozuv negativ dasturida bor. Odina, O'kdan, Muzaffar hamda Usmonlar o'zgalarning bizneslarini egallab olish uchun ko'plab soxta arizalar yozishdi. Ularning bu arizalarini Nargiza Hajabayeva kabi tergovchilar aniq tekshirmasdan yoki tekshirishni istamasdan jinoiy ishlar ochishdi. Ko'plab insonlar qamoqqa tashlandi. Ko'plab insonlar uy qamog'iga olinib, vaqti tergov qatnashi bilan o'tdi. Ana shunda insonlardan biri Shamsiddin Saidahmed edi. Bu insonni Odina Hojona Megatek firmasining mulklarini tortib olishda ishtirok etganlikda ayblab, qator shikoyatlar yozgan. Yaxshiyamki, sud bor va sudda shikoyat beruvchi o'zining har bir gapini isbotlab berish kerak. Masalan, siz bir odamni o'g'ri dedingiz va o'sha odam sizni sudga berdi. Siz sudda uning o'g'ri ekanini dalillar yordamida isbot qilib berishingiz kerak. Hozirgi eshitadigan audio yozuvda siz Odina Hojiona va Shamsiddin Saidahmedovning advokati Baxtiyor Mo'minovning ovozini eshitasiz. Audioga yaxshilab quloq tuting. Advokat Odina Hojionadan Shamsiddin Ahmedovning Megatekni talon-toroj qilishda ayblayapsiz, bunga aniqlik kiriting degan savoliga jo'yali javob bera olmaydi.
Fakat o'sha umumi quruq gaplar bilan sudyani boshini aylantiradi. Aziz tomoshabin, o'zingiz eshitib ko'rib baho bering. Sudya Odina Hojini shu gaplariga qanday ishonsin? Said Ahmedov, Shamsiddin Hoca, Muhtar Üç Tadırgatı Bulaman, Mubin'e baktıyorum. Hazır siz dastlar kursatmayızda, şu Shamsiddin'e, Shamsiddin Muhtar Üç Hakkı'dayım, şu cemiyette mülklerin tortu barışta iştirak etken, degen vazgeç getirdiyiz. Kaysi halatlar da iştirak etken, kaysi şu negatif boyunca iştirak etken, başka halat da iştirak etken, çünkü analik et olsak. Negatif boyunca iştirak etken, bana olur değil mi? Lekin yolu yorulup kursat geldi, maslahatı bergen, koştadı bergen. Dalil bağlasınız değil mi? Kimge yolu yorulup kursat geldi? Ana. Kazık. Yeni hamasın kurpalı bölgenin, kengin şükürce narsan. Yok, yok. Siz gapirdingiz, shu nima gapir asoslanib gapirdingiz, shu asoslab gapirgan gapingizni isbot qilib beringda, endi bu yerda ko'rsatma beryapsiz. Ko'rsatma isbot bilan bo'lish kerak. Endi bu yemoq qolarmi? Qolarmi? Qizingiz qudasi. Xo'p. Ular ana shu o'sha firmani endi aka-ukaligi bo'lmasligi uchun endi ko'p joyga murojaat qildida Ibrohimjon. Aka-ukaniki ekan o'zlari hal qilmasin degan gaplar bo'lgandi endi. Keyin ular shuncha asoslanib firmani menga qo'lga o'tirib ketgandan keyin talon-toroj qilish kerakku. Shunda ular qizasini qo'shdi, kosmonavtni qo'shdi, buchini qo'shdi. Qaysi vaqtda? Qaysi talon-toroj bo'ldi sizning firmangiz? Qaysi davrda? Megatek ishi muhim emas. Yo, Megatekka bog'liq joy yo'q-da, Shamsiddin Hoja qurilish muhtori ishdi. O'shancha aloqa bo'lgan. Megatek bo'yicha katta o'yin bo'lgan. Endi sud davomida hal qilinadi, lekin siz siz to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatma berganingiz uchun aniqlashtirib olay deydi. Demak, sizda aniq Said Ahmedovni o'sha Megatek jamiyatini mulklarni o'zlashtirishi bilan bog'liq holatga tasdiqlovchi dalilingiz yo'qmi? Uni yaxshi bilmayman, lekin eshitishimga qaraganda qanaqa roli bor? Endi nimani eshitdingiz? Yo'q, o'shani aniq aytingda bo'lmasa, hozir aniqlashtirib ketaydi, ertaga bu savol qaytaradi. Qani ketdi? Nega ketdi? To'g'ridan-to'g'ri kirib, o'zi maslahatlar bilan o'zlari ishlaydigan zo'r guruhdi. Ha, chiqib turgan zo'r guruhdi. Bo'lsa. Bu agar isbot qilinmaydigan bo'lsa, tuhmat bo'ladi-da. Nima bo'ladi? Klevita bo'ladi. Yo, isbot yo'q narsa klevita bo'ladi. O'sha uchun aniq dalil bilan gapiring. Davlinami? Yo'q. Advokatga aytyapti. Advokat. Advokatga aytyapti. Advokat e'tiroz bildirgani uchun. Meni fikrimni asosga kelish kerak emas. Qonun bo'yicha. Xo'p. Hozir aytdi. Degan halol joyga borgan kerak. Demak, siz umuman sizda dalil yo'q-a? Shu Said Ahmedov tusha sizni nega deb so'radi? Kimdan eshitgansiz? Oilada gap qilgansiz. Qaysi oilada? Kimlar aytgan? O'g'illarim, qizlarim. Nima degan? Ana. Endi shu ishtirokida hamma narsa barbod. Shular ishtirokida deb ana o'sha Said Ahmedov Shamsida Muxtorovich ishtirokida shu Megatek barbod qilingan deganmi? Hozir shuni bilasizki, shular ishtirokida ko'p bo'lmasdi. Ana dalili yo'q. Akmaljon bor. Yo'q, faqat nima haqida so'rayapsan, savol. Bilmayman. Ha, demak Shamsidaga nisbatan aniq nima yo'q sizda? Savolini Shamsiddinga nisbatan yo'q deb savol berildi, bilmayman deb javob berdingiz.
sunlanmıştı o grupta sultanda Rönetçen Atan. Kaysı bölge davayınız yok, kaysı bölge nispeten. Hamması davayımız, böyle üçten durur hamısı. Hamması davayımız. Eğil imkanı kaytarı versin, hamması bitti bulup kıyamı işte. Kader gibi bakacağım. Ha, hurmatli tomoshabinlar, ko'rib, eshitib turganlaringiz hammasi haqiqat. Odina hojini sudda jaranglagan barcha javoblari mana shunday dalilsiz quruq gap so'zlar. Nafaqat Odina G'afurjonovani, balki bugun reyderlarning ko'rsatmalari, butun yo'l reyderlarning ko'rsatmalari yolg'onlarga asoslangan. Dalil yo'q, quruq da'volar bor xolos. Sud nima qilsin? Quruq gapga ishonsinmi? Odina hojining yuzsizlarcha hammasiga da'voim bor, lekin dalilim yo'q deganiga ishonish kerakmi sudga? Shu yerda O'ktamning audio yozuvini bir eshitib ko'ramiz. O'ktam jiyani Muzaffarga telefon qilib, Odina Hojapomga ayt, Ibrohim tog'amni har yerda yomonlasin dedi. Muzaffarginda вообще идеальный ситуация bo'lardi. Bugun bu xonada bor, prazning haligi do'stlashgandan, keyin haligi Odipasama bilan Hojapom gapirsinda qanaqaligi yomonligini takassa, ichkarisiga, haligi nutrosiga, hammasiga aytdim, "Sen yomonlab, haligi qildim, so'l. Shuni donesti qilib haligi aytsa, aks bo'lardi-da, zo'r bo'lardi." Может быть, хпош керек. Если Олеге на всякий случай просто сурап койгана, а то ли да, то мидуму, таки шунак ситуация более апта, шун даже га едты мусол деса, вообще шикарно болады. Шун кем гаят масалам кыса болады, мусол деса, ма, а кейн уже айтамыз кем, шо баа болды деп, любой кюнда. Вази зор болады. Олег Павлович, на шунак настроение болса, настрой болса, до конца Олеге оборса, зор болады, да. Hurmatli tomoshabinlar, audioda eshitdingiz Odina hojini vazifasi faqat Megatek avtoni tortib olishgina bo'lmagan. Unga qarindosh urug'lar, tanish bilishlarga Ibrohimjonni yomon ko'rsatish vazifasi ham yuklatilgan edi. Odina hoji sidqi dildan bu vazifani bajargan. Hoji ona ukasi O'ktam yuklagan vazifaga shunchalik kirishib ketganki, u nafaqat qarindosh urug'larga, balki butun O'zbekistonga, sudlarga, tergovchilarga, umuman ko'ringan odamga o'z jigari ukasini yomonlab yomonotlik qilgan. Shunday qilib, tergovlarda, sud majlislarida boshqa firmalarga aloqamiz yo'q, bizga faqat Megatek tegishli xolos deya ko'rsatma bergan Odina hoji va Muzaffar Ergashevlar Grand Ravon Oil firmasidagi o'g'irliklarga sherik ekanliklarini ozmi ko'pmi anglab yetdingiz. Reyderlar o'zlarini o'zlari fosh qilishda davom etishyapti. Tez kunlarda huzuringizga yangi faktlar bilan qaytamiz.